Nargiz, mana bu uyni hozir qanaqaligini bilasizmi? Podezi bilan lokatsiyasidan taxmin qildim qanaqaligini. Taxminingizni bitta ko'ring-chi. Faqat klientga ko'rishdan oldin bitta like bosib qo'ysin. Ko'ring, bitta qarang. Vau! Ko'rsatamizmi? Albatta ko'rsatmasak bo'ladimi? Bismillahirrohmanirrohim. O'zingiz boshlang. Bismillahirrohmanirrohim. Uyni sana uy. Bu uyimiz kattaligini ko'ryapsiz. 180 kvadratli xonadon, Gabus 6-etaj, 5 xona. 5 xona. Endi bu uyimizni remontini bittalab ko'rsatamiz. Klientlar mazza qiladi. Agar yoqsa uyimizga like bosib qo'ying. Nargiza bilan bitta obzor qilib ko'rsatamiz, a? Ketdik. Kirishimiz, a? Kirish. Uyimizda remontlari sizga yoqyaptimi? Oppoq, rangi juda odam miyasi dam oladigan ranglar tanlangan. Ayollarning sevimli xonasi. Endi u bir xilki ayollar yomon ko'radi. Baribir ayollar sevadi bizda. Sushulkasi bor, bu udobstvo yaratadi. Da. Buni endi bilganlar bilishadi. Bitta spalnimiz. 3 ta sanuzel. Mana bu joy. Kafillarga ham ahamiyat bering. Unitazlarga ham ahamiyat berib o'tsangiz bo'ladi. Juda ham zo'r. Eski glamur bilishadi ko'p kishi. O'shani shuni yonginasida Gabus zakritsa devorlarimiz zo'r. Yana ana erkaklarga juda ham zo'r quliyligi bilasizmi bu yerda nima? Nima ekan? Birinchi etajimizda fitness klub bor. Ha, hozir kirayotganda ko'rdim. Ko'rdingizmi? Dahshat fitness klubi bor. Faqat erkaklar emas, hozir ayollar ham postoyanno shug'ullanadi. Endi hammaga bo'ladi. Mana shkafni ko'pligini ko'ryapsiz. Ranglari juda chiroyli. Chuqur. Ko'p narsa ketadi ichiga. Mana bu Dyson olib kelib qo'yishgan. Asosiy xonani ulajit qilib turadi. Namlantirib. Endi mana buni qarang, ko'rsataman. Samuzel. Mana bu mana. Qo'l mehnati kerak emas bu yerda. Rivojlanishni qarang. Bu yerda detskiy ekan. Detskiyning rangi zo'r tanlangan ekan Abdulxo'ja aka. Mana siz ayol kishisiz, bilasiz, farzandlar mana shunaqangi xona yoqadimi ularga? Nimaga yoqmaydi? Bu komfortda, to'g'ri. Bu o'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham to'g'ri keladigan. Shkaflari polni, krashni shkaf yetarli. Matraslari yumshoq, uxlaganda maza qiladi. Kvartira ham skvoznoy. Skvoznoy. Ikkita tomonlama qo'shni ham yo'q. Lekin bunaqangi planli uylar katta oilalarga zo'r ekan, mana ko'p uyga kiryapsiz-ku, bunaqangi planli uylar juda ham kam. To'g'rimi? Ko'p kichkina bir tomonli. Har bitta xonani kvadrati juda ham yaxshi qilingan, keng qilingan. Mebellar hammasi Xitoyning eng sifatli mebellari. Lustralar ham e'tibor berishingiz mumkin, lustra. Ko'rmagan bo'lsangiz kerak, ko'p joyda yo'q bunaqa lustra. Chunki da, eksklyuziv olib kelishadi o'zlari, imini mana shu xona uchun. Konditsionerlar LG, patolog, banan. Bu xonani qisqasi olib maza qilib yashash kerak. Pul bo'lsa bo'ldi. Men pulimni narxini aytamaysizlar, oxirrog'ida siz taxmin qilib turing. Videoni shu ko'rayotgan paytingizda sirazi kommentariyada yozib ketsanlar, necha pul turadi taxminan mana shu xonadonimizda. Bu esa kuxnyamiz. Mana stol qarang, Abdulxo'ja aka. Oshxonani to'g'risi men ham yaxshi ko'raman. Inakda dam olib qolganimda ovqat qilishni juda yaxshi ko'raman. Osh yaxshi qilaman, lekin men tosh, qimmat toshdan qilingan ekan. Posudomoyka. Posudomoyka. Yo'qda. Eng oxirgi stillarda. Mana bu bildingiz-a? Bildim. Shuna qaraganimdan bunda. Bildingiz, mana 5 talik gazga bemalol ovqatga suv yetadi. Hatto olib yotish shart emas. Quyib yurmaysiz. Baland. Mana bu joylarga gilam solinmagan. Gilam solinmagan sababi robot pilisos qo'ysangiz tozalab yuradi. Agar gilam solsangiz o'zi anaqa fokusga, xohishga qarab qurasiz. Oynalari ham katta-katta ekan. Vau, zalni qarang. Zalni qarang. Realniy zo'r-a? Juda chiroyli. Ham stol, ham mягкий zona. Shkaf ham ko'p ekan. Mana shu videomizni ko'rayotgan har bitta bandaga Alloh nasib qilsin shunday fayzli xonadonda oilaviy yashash nasib qilsin. Suhbat qurib, hammani orzu havasidagi uyda bu. Bolalarning kulgusi bilan yashash. Endi nima deydi? Bir xilgi negativlar bor. Bunaqa uy nimaga kerak? Bunaqa zo'r uy nimaga kerak deydi. Ha, Alloh bersa yashash kerakmi? Pulni o'tga qo'yib qo'ymaysa, Xudo Alloh aql, idrok bergandan keyin mablag' ham beradi. Shunga yarasha yashash kerak-ku. Shuning uchun do'stlar havas qilinglar, niyat qilinglar, Alloh sizga g'oyibidan yetkazsin shunaqa xonadonlarni. Biz siz uchun obzor qilyapmiz. Bu master spalni aniq. Vau, sanuzelni qarang, ham bu yerda dushovoy, ham qarang, cho'milgan. Oynani yonida yana. Ikkita inson bir-birini ko'rmasa, men buni cho'milsa bo'lar ekan. Panorama oyna. Lekin men bu narsa zerikib charchab qoladi, ishdan gup qilib cho'milib yotsa bo'ladi. Charchoqlarni chiqarib, ishdan charchab kelgan odam. Nuda. Endi mana bu yoqni qarang, kattaligini. Balkoni ham bor ekan spalnisida. Bu yerda balkon bor ekan. Ana bo'lmasa.
Manzarani qarang. Qarang, havo ham yaxshi aylanar ekan. Qarang, marhamat, ko'rsatingchi ber. Mana shu joyda Kech payt, salqinda. kechki payt ko'p men ko'p chiqib, bolalar u yoqda O'tirib olsa bo'lar ekan. O'tirib olib, er-xotin mana shu yerda adasi oyisi qilib, choy ichib, kofe ichib, suhbat qilib. maslahat qilib o'tirsa bo'ladi-da. Lokatsiya Hilton ham shunday nisbat ko'rinib turadi. Hamma joy ko'rinar ekan. Endi bu lokatsiyani ko'p kishi bilganlar bilishadi. Bu Bu lokatsiya lokatsiya o'z eng yaxshi lokatsiyalardan. ha, lokatsiya zo'r, kontingent zo'r bo'ldi. Muhit zo'r deydi, muhit zo'r. Muhitga bog'liq, farzandlari katta bo'lishmaysizlar. Shuni ham inobatga olasiz degan umiddaman. Tosh. Bu uyimizni polni ma'lumotlarini aytib o'tdik. 180 kvadrat, 5 ta xonadan iborat. 5 ta xona, 6-etaj. G'ishli, novostroyga galbus deyiladi. Zakrytsie dvor, tushunmagan joylarimiz esa Nargizaxonga mail qilishingiz mumkin telefon. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni ehtiyot qiling. Shunday fayzli xonadon sizlarga nasib qilsin. To'g'rimi? Nasib qilsin, kim orzu havas qilgan bo'lsa, kim shunaqa uy xohlayotgan bo'lsa, orzularidagi uylaring bu. Amin. Uyimizni narxi 580 ming, kelishtirib beradigan joylarimiz bor. Chunki lokatsiya kvadrat dom arziydi shu narsaga. Endi uchoskani puli deyishingiz mumkin, lekin bu lokatsiya bunaqa uchoska bermaydi azizlar. Shuning uchun logishni yaxshilab o'ylab ko'ringlar. O'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'rishganda ko'rishguncha xayr. Ketdi endi. Endi sotamiz uyni.